Akalar, opalar, singillar, Zohid do'stim, o'tayam shokdaman. Uni endi bitta narsa aytaman senga, do'stim. Endi biz mana rostini aytadigan joyga keldikda, o'tib ketdi, bizni gapimizni eshitolmayapti, o'libdi opam. Halimaxon Ibragimov olamdan o'tib qolibdi, do'stlar. Ichimdan bo'ladim buni, tavba qilib. Icholmayapman, onasini emsin, bir soatdan beri mana bosilmayapti. Shunday ayol edi, oxiratlari obod bo'lsin, joylari ilohim jannatdan bo'lsin. Oxirgi situatsiyada menga qarshi qayrashdida u insonni. O'shandan roziman, nima bo'lgan bo'lsa menga neto gapirdilar, bilasan, xalq bildi. Yaxshi yomon gap og'zimizdan chiqadi, Alloh uchun xalqdan kechirim so'radik. Gapirgan gaplarimiz uchun oxirgi bizda suhbatimiz o'talmadi. Meni orzuyimni ushaltirgan insondan Halim opam bo'ladi. Do'stlar, haqqiga bitta duo qilib qo'yinglar. Rostdan bitta ham negativ yozmanglar. Halim opam, men shu ayolni Mirzo teatrida Mirzo akamni, Valijon Shamshiyev, Shukrullo Isroilovni kibr otidan tushib gurung qilyapman sen bilan, og'ayni. Bu yoqda kibr o'ynamaydi. Bunaqa DVDga qo'yilayotgan disk bunaqa kastalar bor-ku, bunday kasta. Bilasanmi? O'sha 2006-yil, 2005-yillar. Ana shunday kastalarni olib kelib, disklarni qo'yib turib, Mirzo teatrini ko'rgan insonman. Tushuntira olyapman. Bo'ldi, siqilma. Opa, oxiratingiz obod bo'lsin, joyingiz jannatdan bo'lsin. Erkak yig'lamasin, do'stlar, lekin shunday положения lar bo'lar chidab turib bo'lmay ekan. Mana oldimda turgan inson jigarim. Siqilma. Joylari jannatda bo'lsin, oxirat obod bo'lsin, rahmat. Ey, Hasan. Men dadam mıqtı. Ha, men dadam mıqtı. Hasan o'zini katta. Bugun xullas, do'stlar, shoshma. Shoshma, shoshma. Shoshma. Do'stlar, bugun Almatta vaqti bilan Qozog'iston vaqti bilan 12:00 da ota bolaga ota bola o'ynaymiz. Hammanglarni kutamiz. Bunda ikkita haromi, men ikkita harom bo'laman. Sizga yig'ilib kela, Turkmaniston bilan yig'ilib ke. Ma unayni sizga. Ma! Yig'ilib ke onangni sizga. Mana bunday uriladi. Mana bunday uriladi. Yana kerakmi? Yana kerakmi? Yana kerakmi? Kerakmi yana? Chaqir onangni sizga 10 ta she'r otaman o'zimni o'zim. 30 ta she'r otaman onangni sizga. Ke. Yanami? Man yana. Man onangni sizga. Ma! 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 Mana bunday otaman o'zim. Yana kerakmi? Ha, yana kerakmi? Yana kerakmi? Onangni sikib yuboraman, ha, o'zimga o'zim otsam yaqinlasholmaysan oldimga. Yaqinlasholmaysan, oldimga yaqinlasholmaysan. Oldimga yaqinlasholmaysan. Yanami? Onangni sikayman.